Functionlar, yani funksiyalar hakkında yapacağımız. Birinci dersi kısaca körgendik, funksiyonun maligini. Bundan aldığın savol cevap olamız kısaca. Hop, aslında cevap versin. List bilen map dinleme farkı var ki. Kaos ve yazıladı. Map, cingelen kaos yazıladı. Hop. Biraz ne farkı? Map'te kalit sözü ki kaliti ki kıymatı oladı. Map'te ise oddi uzi yazı bitti olur. Map'te list. Kıymatı Map'te mas liste kıymat uzi yazı Ha. bitti olur. No. Map'te kalit sözü bulan valiyosu bulan. Şaka. Abi yaxşı. İkinci soru gel. Bek Nur cevap versin. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Takırlı oğlu ikinci o bir hemen Mal gel. mı? Hiç önemli. Hop, mal. Davron Bey cevap versin. String code unit add. Bu aynen bitti o şey. Kıymetli müracaat kılış. String code unit ozı bası. Şey, hemesini. Müracaat kılış mı? String code unit etsek bitti kaytaradı. Code unit söz koplikte list kaytara. Doğru mu? Ha. Şu, şuna kadar. Doğru. Cahongir Ustam cevap versem üçüncüsü. Et ve insert metotlar farklı. Et şu koşuş listka ana kadar bir tane. Insert ise oşa indeks bir arada oşa indekske koşuşta. Aha, doğru. Yaxşı. İkincisi Şerzat cevap versin. Oşa satırımızdaki split. Hakkı verir. Hazır İslam yapma doğrusu. İşletkendim lakin. Hop. Burada da cevap versin. Esimli kemaya Türk'te ben Osman, bıladın mı Osman? Bunun benimki split'ten email yok yani kulgül kulgül yani kılı çıkarıp kendim ben şimdi işletirdik. Ya. Ya ya ya. Split Başka degani çıkmıyor. ajratish degani-ku. Doğru mu? Mirkomil biladi mi Mirkomil? Stickerlar işletmeyi mi? Ha? Stickerlar koymak için bu seviyen şimdi işletemiz. Ya. Ya Split degani ajratish işte degani, ajratib beradi bizga. Sorucun. Ana nima qilyapti? Agar mana bu yerda mana shu belgi, mana shu belgi bilan ajratib beradi. Mana shu belgi qatnashgan so'zlarda ajratib beradi-da. Split qilib, mana shu belgi orqali ajratadi. Tushunarlimi? Mana bu belgi orada turibdi. Shuni orasidagi so'zlarni olib beradi bizga. Belgilerde o biraz mı? Şunları. Bir yerde bana mesela ma bu narsa uçun işletkendeyimiz. Mesela bitti satır verilgen probel bile acatıladan sözler. Ne işte söz bor degen de probel koysak bana çıkardı. Bana üçte. Şunu mesela length koysak bu oldu.
Split ajratı berirken, tushunarli? Mana shu bir ichida ko'rsatilgan belgiga belgi orqali ajratib berar ekan. Tushunarli. Shu vazifani ham bajaradi. Xo'p. Usmonga savol. Continue bilan 1-2 farqi. Continue bu continue da birin tepida yozilgan for birinchi chiqarib beradi. 1-2 da esa for birin tepadagi for tashab tegdi for ga o'tib ana nima deydi? Kodga o'tib o'shani yechib beradi. 1-2 da. Xo'p, 1-2 tushunarli. Continue nima dedingiz? Masalan, tegga tepada for bo'lsa, 1-2 o'shani tashab o'tib ketadi. Continue o'shani yechib keyin kinsiga o'tmaydi lekin. Sal chalkashtirdingiz. Aslidan javob bersin, aslidan. Continue ishlatishimiz. Mana masalan, 1-2 o'sha prosesni tugatsa, continue da o'sha biz qo'ygan prosesimizni tashlab ketib, keyin davom ettirib ketadi, keyin proses. Shunaqa, shunaqa, to'g'ri. Continue faqatgina o'sha qadam tashlab ketadi. Break общий for the cycle'da to'xtatadi, tushunarli? Shunaqa narsa. To'xtashadik. Xo'p, functionlarga o'tamiz. Funksiya o'zi matematikada ham o'tganmiz, to'g'rimi? Funksiya degan narsa bor. Funksiyaga qanaqadir qiymat beradigan bo'lsak, o'sha o'zini qonun qoidasi asosida hisoblab beradi bizga natijani, to'g'rimi? Bu yerda ham xuddi shunaqa funksiya. Mana biz ham boshida yozadigan narsamiz void main. Mana shu ham bitta funksiya deyiladi. Mana void main degan bitta funksiya. Demak, boshida void functionlar bor ekan. Void function degani bu yerda hech qanaqa return type bo'lmaydi. Mana bunaqa narsa ishlatmaymiz. Return deb nimadir qaytarmaymiz. Tushunarli? Void degani bu funksiyada return yo'q degani. Hozir return nimaligi, nima uchun ishlatilishini ham ko'ramiz. Masalan, demak, bu ham bitta funksiya ekan. Endi keyin bitta funksiya ishlatamiz. Masalan, my function deb yozamiz. My function dedim. Ichiga nimadir amal bajaramiz. Misol uchun hello flutter deb yozib qo'y. Mana bu ham bitta funksiya bo'ldi. Shu kungacha faqatgina mana buni ichida ishlab kelayotgandik, void main ichida. Asosiy funksiyani ichida ishlatgandik. Demak, Dart tilida u flutterda ham xuddi shunday har doim dastur maindan boshlanadi. Flutterda main degan funksiya bor. O'shandan boshlab ishla boshlaydi dastur. Bu yerda ham xuddi shunaqa. Endi masalan hozir ishlatadigan bo'lsak, hech narsa ishlamaydi. Hech narsa chiqmaydi, to'g'riroq ishlab turibdi. Chunki void main ichida hech narsa yozilmagan. Agar mana bu yerda my functionni chaqiradigan bo'lsak, my function bo'ldi. Murojaat qilish shunaqa bo'ladi. Funksiyani nomi va bu yerda bitta qavs bo'ldi. Ishlatadigan bo'lsa, mana bu funksiyani mana bu funksiya ishlaydi, tushunarli? Ya'ni bu funksiyaga murojaat qilyapmiz biz main ichida. Hello flutter bo'lib chiqdi. Xo'p, birinchi mana bu slaydimizda nima deyilyapti? Agar void function bo'lsa, mana bu voidni yozsa ham bo'ladi, yozmasa ham bo'ladi degan. Agar void bo'lsa, mana yozmasam ham hammasi to'g'ri yaxshi ishlayveradi. Tushunarli? Xo'p, bu void function. Endi argument degan tushuncha bor funksiyada. Passing arguments. Keyin qanaqa qilib argumentlarni funksiyaga berar ekanmiz. Bu yerda yana bitta tushuncha bor. Funksiya deyiladi, metod deyiladi. Ikkalasi ham bitta narsa, mana bu. Funksiya metod ham deyiladi. Yana bitta funksiya yozaylik. Bu yerda masalan sum degani, ya'ni yig'indisini hisoblaydi. Yig'indisini hisoblaydigan, ikkita sonni yig'indisini hisoblaydigan funksiya qilishimiz kerak.
Ha, bir yerde qanday mayli shuni ketaveramiz. Hop, mana bu yerda funksiyani yozganimizda qavisi bo'sh edi. Mana shuni ichiga argument yozsak bo'lar ekan. Ya'ni bu funksiyani ichida ishlatishimiz uchun kerak bo'ladigan narsalarda argument yozsak bo'ladi. Misol uchun ikkita son yozdim. Int A, int B. Mana ikkita son bo'ldi. Endi bu yerda nima qilaman? Misol uchun A qo'shilgan B. Mana bu A bilan B ni bu yoqdan olyapti-da bu. Agar mana bu narsa bo'lmaganda, masalan o'chirib qo'ysak, hozir bu yerda qizarib turadi, masalan A bilan B ni tanimayapman deydi. Funksiyani biz mana argumentiga yozib qo'ydik. Ya'ni bu funksiyani ishlatish uchun har doim A bilan B degan son berishimiz kerak. Keling mana ishlatamiz endi. Masalan sum degan funksiyani ishlatmoqchiman mana. Shunchaki yozib qo'ysam bu yerda qizaradi chunki mana bu qavsni ichiga bu funksiyaga ya'ni bu funksiyaga argument berishimiz kerak degan. Mana bu ikkita argumentni berishimiz kerak. Ikkita son bersa bizga qo'shib beradigan funksiya bu. Vazifasi shunaqa. Ikkita son berilsa qo'shib beradi bizga. Masalan 5 bilan 10 deb beraman. 5,10 deb yozaman. A ning o'rniga 5 kelyapti. B ga esa 10 kelyapti. Endi ishlatadigan bo'lsa, menga javobini chiqarib beradi hozir. Mana 15. Mana print qilib 15 ta chiqarib beryapti. Tushunali, shu yergacha kimda savol bor? Tushunali. Aha, xo'p. Davom etamiz. Endi boya aytganimizda return value degan narsa bor, ya'ni return qiladi, ya'ni funksiya nimadir javob qaytaradi. Hozir bizni funksiyamiz hech qanaqa javob qaytarmayapti, faqatgina ichida amal bajaryapti. Ya'ni o'zi print qilib chiqarib beryapti bu narsani. Endi bu funksiya return type'li, ya'ni qanaqadir type'ni qaytarsa natija qilib qanaqa bo'ladi? Void yozmaymiz. Misol uchun buni natijasi intda chiqadi, to'g'rimi? Ya'ni intga int qo'shayapmiz, intda chiqadi javobi. Void emas, int deb yozaman. Endi bu degani bu funksiya int tipida javob qaytaradi degan. Hozir bu yerda qizarib qoldi. Nimaga? Chunki biz uje aytib qo'ydik, int tipida javob qaytish kerak deb. Lekin biz hech narsa qaytarmayapmiz. Ya'ni hech nimani return qilmayapmiz. Biz return qilib qo'yishimiz kerak. Return A plus B. Mana endi qizarish ketadi. Ketdi. Endi nima bo'ladi? Endi mana bu funksiya qiymat qaytaryapti. Buni mana bunaqa qilishimiz mumkin. Int result teng sum mana. Tushunarli? Ya'ni bu funksiya endi qiymat qaytaradi. Buni qiymatini mana resga yozib qo'ysak bo'ladi degan. Print res qiladigan bo'lsak, bizda 15 degan mana bu javob chiqaveradi mana. Tushunarli? Buni ichiga hech qanaqa men print funksiya yozmadim. Bu funksiyani ishlatishimizdan maqsad ikkita sonni qo'shib bizga javob sifatida qaytarib beryapti. Mana bunga qiymat berish uchun funksiyadan foydalandim. Tushunarli, kimda savol bor shu yerda? Return nima dedingiz? Tushuntiraman. Return qiymat qaytarish vazifasini bajaradi. Qiymat qaytaradi. Ya'ni natija qaytaradi degan. Boya biz print yozib qo'ygandik, masalan, mana buni qarang. Bu hech qanaqa natija qaytarmaydi, faqatgina vazifa bajaradi. Tushunyapsizmi? Faqatgina print qilib amalni vazifasini bajarib beradi. Bu hech qanaqa bizga boyagi qiymat qaytarmaydi. Ya'ni mana bu yerga nimagadir tenglay olmaysiz-da buni. Res 1 qilib tenglay olmaysiz. Tushunyapsizmi? Ha, tenglasa bo'lar ekan, lekin hech qanaqa qiymat olib bo'lmaydi bu yerda. Hozir bu funksiya sifatida olib qoldim.
Lekin bayağı 15 çıktı ki onda yani cevabı. Ha, bir print kılganımızda çıktı da. Hazır yani koramız çünarlı bo'ladimiz nima narsalar. Faqat masalan keringlar bitta funksiya bo'lsin. Yozaylik. Masalan string qaytaradigan bitta funksiya bo'lsin. Greeting deb misol uchun Akmal bersam. The rest chiqaraylik, nima chiqam? Salom Akmal chiqyapti. Ya'ni mana buning natijasi mana buni o'zi string qaytaryapti-da. Mana string qaytaryapti. String qaytaryapti. Greeting ni o'zi greeting Akmalni bersak bizga salom Akmalni qaytarib beryapti. Tushunarli? Akmalni oldiga salom qo'shib qaytarib beryapti. Endi shuni print qilib ko'radigan bo'lsa, mana salom Akmal deb chiqyapti. Tushunarli? Bu string tip qaytaryapti. Ya'ni bu yoqqa string oldida o'zi string qaytarib berdi. Bu har doim ham string oladi deganimiz bir nechta parametr bo'lishi mumkin. Misol uchun int qilib age berishimiz mumkin. Salom Akmal. Masalan sening yoshing age deb yozib qo'ysak, bu yerga endi Akmalga yosh berish kerak. Masalan 25 yoshda. Mana salom Akmal, sening yoshing 25. Mana parametrlarni olib, bu yerda nimadir amal bajarib, o'shani qiymat sifatida qaytarib beryapti. Bu yerda. Agar bu void bo'lganda hech narsa qaytarmasdi. Uje return qila olmasdik biz, mana xato berib qolyapti. Uje buni return qilish kerak emas. Shu yerda o'ziga print yozib qo'ysak, bu yozish kerak bo'ladi. Mana shunaqa narsa. Shunchaki funksiyani o'zini chaqirib qo'yaman. Bu yerda void hech qanaqa qiymat qaytarmaydi, print qilib. Demak, ichida o'zi printda ichida ishlatayman. Kimda savol? Void nima degani? Aha. Void nima degani? Void degani hech qanaqa tip qaytarmaydi degani. Ya'ni return qilib hech qanaqa tipli qiymat qaytarmaymiz. Hech qanaqa qiymat qaytarmaydi degan. Tushunali? Bu qiymat bermaydi-da, hech qanaqa qiymat bermaydi bu yerda. Mana faqatgina o'zini chaqiramiz-da, ishlatamiz. Tushunali? Endi parametrlarda optional parametr degan tushuncha bor. Hop, kelinglar yana bir ikkita misol ko'raylik hammaga tushunarli bo'lish uchun. Keyin optionalga qaytamiz. Bizda kalkulyator bor, ha? Funksiyalarni vazifasi o'zi qayta-qayta ishlatilgan narsalarni ishlatiladigan narsalar bitta joyga tiqib qo'yish.
Bir marta yoziladi funksiya, qayta-qayta ishlataveramiz biz. Tushunarli? Masalan, kelib boyagi misolda bizda misol uchun qanaqa funksiya bo'lishi mumkin? Sana ko'p list berilgan. Hop. On beş, mesela yigirma, yigirma beş, mesela qirq, yuz. Shunaqa sonlar listi berilgan. Shunaqa qilish kerakki hamma son. Hop, shunaqa desak bo'ladimi? Alohida alohida berilgan bo'lsa, mana shu narsalar. Int a teng 405, int b teng 200, int s teng masalan 300 bo'lsin. Mana shu 3 ta sonni har birini ajratib chiqish kerak. Ichida nechta yuzlik, nechta o'nlik, nechta birlik bor. Tushunarli? Biz alohida bitta funksiya yozamiz. Void deymizda. Keyin hozir funksiya yozmasdan ishlaylik. Qanaqa ishlanadi? Funksiya yozmasdan ishlasak. While deymiz. While a katta yoki teng 0 dan. Nima qilamiz? Bunaqa misol ishlagandiga. Ishlagandik. A'ni 10 ga bo'lgandagi qoldig'ini olamiz. Int qoldiq bo'lsin. Print qilamiz. Birlik birliklar bu birliklar bo'lishi kerak, birliklar. Birliklar. Mayli, hozir shunday bo'lsin, ko'paytirmaylik kodni. Va while ham bo'lmasin. Faqatgina birlik son, oxirgi sonni chiqarib bersin deylik bizga. Yoki mana birliklarni chiqarib bersin bizga. 4 6 birliklar 5. Mana birinchi a sonni birligi 5 ta, to'g'rimi? Ya'ni birliklardan 5 ta bor. Endi b sonnikini chiqarib ber deyish deyapti. Bir b sonnikini chiqarib berishimiz kerak. Tur. Endi s sonnikini chiqarib berishim kerak. Altı chiqadi. Tushunarli? Masalan, bu narsani 3 marta yozdikda, biz mana shunaqa holda eng oddiy ko'rinish bu. Mana shunaqa holda bitta funksiya yozib olsak, masalan void birliklardagi bo'ldi. Buni ichiga bitta son beramiz. X degan son keladi. Shuni bir marta yozib qo'yamiz, bo'ldi.
Bunu uçuramız. Şunlarla funksiyada maksat nimaligi hozir bo'ldi. Ya'ni qayta-qayta bajariladigan, qayta-qayta ishlatiladigan kodni bir marta yozib qo'yish va ko'p joyda ishlatish. Tushunarli. Hop. Tushunarli bo'lsa davom etamiz. Endi optional positional parametrlar bor ekan. O'zi optional degani ixtiyoriy deganida, ya'ni u parametrni bersa ham bo'ladi, bermasa ham bo'ladi degan. Optional parametrlar ikkiga bo'linadi. Birinchisi positional parametr. Ya'ni ixtiyoriy bo'lgan parametr ikkiga bo'linadi, positional parametr. Kelinglar birinchisini ko'raylik, positional parametr degan. Bu yerda o'zini masalasini ko'ramiz. Void main. Yana bu yerda bitta funksiya bor ekan. Print user degan. String birinchisi name kelyapti. O'sha name'ni print qilib beramiz biz. Print name. Print dedim. Abror. Chiqarsam abror degan print deb qo'yaman. Print user deyalik. Mabu. Mabu metodni o'zini chaqirdim abror. Endi bu yerda yoshi ham bo'lsa, int age da ham berishimiz kerak. Va age da ham chiqarib qo'ymoqchiman. Bu yerda qizaryapti chunki yoshini ham biz so'rayapmiz-da. Bu funksiyaga murojaat qilish uchun ham ismini ham yoshini berishimiz kerak. Biz faqatgina hozir ismi yozilgan, yoshini ham berishimiz kerak. Virgul 24 mana yoshini ham berdik. Endi agar yoshini bermasa ham bo'ladimi? Bermasa ham bo'ladi. Bu yerda mana shu narsa optional deganida, ya'ni ixtiyoriy yoshini yozmasa ham demak qabul qilaversin deb qo'yaylik biz. O'shanda nima qilish kerak bo'ladi? To'r burchak qavsga olamiz. Tushunali? To'r burchak qavsga olib, bu yerga default qiymat yozib qo'yishimiz kerak. Ya'ni agar yoshi berilmasa, nima yosh chiqarsin mana bu yerga? Default qiymat. Default degani, ya'ni agar berilmaganda necha yosh chiqarsin. Age dedik. Sanoz bu berilgan, to'g'rimi? Xuddi shunday. Bermas, mana shuni o'zini olib tashaylik mana shu yerda. Mana olib tashadimi? Xatolik bermayapti. Boya xatolik berib turganda, demak optional parametr degani, ya'ni ixtiyoriy bu yerda yosh bersa ham bo'ladi, bermasa ham bo'ladi. Agar bermasak, hozir bu yerda 20 chiqaryapti. Agar beradigan bo'lsak, o'sha bergan yoshimizni chiqaramiz. Masalan, 46 yosh. Bu yerda hozir 46 chiqqan. Tushunarli? Tushunarli. Mana shunaqa narsa ekan. Savol bor edi-da. Aha. Bitta funksiya ichida bir nechta funksiya bo'lishi mumkinmi? Ichma-ich funksiyami? Ha, shunday. Yo, bir nechtani chaqirsa bo'ladi demoqchimiz. Funksiya ichida yana funksiya ishlatsa. Shunda. Mana bunaqa qilibmi? Ha, shunday. Ha, mana bu yerda mana hozir yozib bo'lyapti. Lekin men bunaqa qilib ishlatib ko'rmaganman. Bunaqa qilib ishlatilmaydi hech qayerda, o'zi ko'rmaganman, to'g'risi. Lekin hozir yozganda xatolik bermadi. O'zi odatda aslida agar funksiya yozadigan bo'lsangiz,
alohida alohida qilib yozasiz. Chunki mana main ichiga yozmadik-da, pastdan yozdiganmiz. Alohida alohida yozib ishlatdilar. Shunaqa gap. Salom abi yerda yana. Aha. Berere. Return va print ishlatyapmiz-ku. Qachon-qachon ikkalasi ishlatiladi asosan? Vaziyatga qarabda hozir masala misollar ko'ramiz, o'shanda tushunarli bo'ladi. Aha, ha. Shunaqa gap. Hozir 3 minut qoldi. Yangilik tashlayman, mayli 2 minutdan afsus qilaman.